Endi mana bu yerdan rezyume so'rayapti. Rezyume agar bor bo'lsa, rezyume kiritish kerak, ya'ni upload your resume dan kiritasiz. Agar rezyume yo'q bo'ladigan bo'lsa, LinkedIn accountingizda ham kiritishingiz mumkin. Agar u ham bo'lmaydigan bo'lsa, unda fill out manually ni bossangiz bo'ladi. Men hozir umuman rezyume tayyorlamaganman. Ingliz tilida tayyorlash kerak rezyumeni. Albatta, LinkedIndan ro'yxatdan o'tganman. No, menda уже akkaunt borligi uchun LinkedInimda ham kirita olmayman bu yerga. Shuning uchun fill out manually ni tanlayman. Ketdik. Demak, birinchisi add a title to tell the world what you do. Ya'ni nima yozgin, kichkinagina nom yozgin, dunyoga sen nima qilishing haqida deb aytayapti. Demak, biz bu yerga o'zlari nima belgilab qo'ygan, mana software engineer deb yozsang bo'ladi yoki JavaScript yoki iOS deb yozsang bo'ladi. Men graphic designer yoki video editor deb yozaman. Chunki men soham video montaj bilan ham shug'ullanaman. Hop, keling video editor deb yozaman men. Video editor. Okay. Next. If you have relevant work experience, add it there. Ya'ni bu yo'nalish bo'yicha seni tajribang bormi? Bor bo'lsa bu yerga kirit deyapti. Ya'ni add experience deb bitta bossak, bu yerdan bizdan narsa so'raydi. Ya'ni title, yana xuddi o'shandek video editor. Video editor. Qaysi kompaniya? Bu yerda именно Microsoft yoki boshqa bir taniqli nimalar bo'lish shart emas. O'zingizda davlatingizda o'sha yashagan qaysidir bir firma bilan ishlagan bo'lsangiz, o'sha firmaning nomini ham yozib qo'yishingiz mumkin. Demak, men OK Business deb yozib qo'yaman. OK Business deb yozaman, chunki men mana shu firmada ishlaganman. London location deyapti. Bu yerga London yozishibdi. Men Fergana deb yozaman. Fergana. Va O'zbekiston qoladi. I am currently working in this role. Bu men hozir ham xuddi shu nimada ishlayapman degan galchka bu. Boshlangan yili qachon boshlaganman? Iyulda boshlaganman, 3 yil oldin. 21. Bu yerda description yozish kerak, ya'ni description bu nima? Shu firmada nima ish qilayotgan bo'lsangiz, o'sha narsa haqida yozishingiz mumkin. Buni eng oson yo'li bor. Buning uchun Google переводчикка kiramiz va bu yerdan angliskiy, o'zbek angliskiyini teramizda, bu yerdan men bo'ldi. Men qisqagina yozdim. Iloji boricha buni to'liqroq yozgan ma'qul. Chunki to'liqroq bo'lsa, ish olish ehtimoli ham shunchalik ko'payadi. Hop, men mana shunday kopiya qilib oldim va bu yerga qo'yib joylab qo'ydim. Save bo'ldi. Menda bitta yetadi. Men o'sha 2021-yildan to hozirgacha ishlayapman. Qayerda? Shu yerda video editor bo'lib. Hop. Keyingisini bosaman. Agar sizda ko'proq bo'ladigan bo'lsa, pulchani bosib, bemalol yana boshqa ish tajribalaringizni qo'shishingiz mumkin. Demak, next.